Assalomu alaykum do'stlar, YouTube kuzatuvchi jigarlar. Mana bugun biz jamoat Haram diyor 4 kanaldamiz. Xalqul hoji akamizni mana simdan tortib-da mana shu plenkadan tortib любой narsa bor. Mana batafsil sizlarga ko'rsatib o'tamiz ichkarilarni. Nimalari bor, nimalari yo'q. Manakay noldan sizlar ko'rishlaringiz mumkin. Santexnikdan tortib baniga mayda chuyda olarmandan va bu yerdan tortib hamma ikki narsa bor. 5000 somondan siz ziyod xarid qilsangiz, доставка xizmatlari ham bor. Shu yerda inshaalloh nima deydi, yozsalaringiz, narsa qilsalaringiz, qoldirib Eshbekka borib siz yugurib yurib ishingiz shart emas. Pul расход qilib, shunday kelasiz, 4-kanaldan olib ketishingiz mumkin. Любой narsa bor. Biron narsa yo'q, uni shu yo'q narsaning o'zi yo'q. Shu Eshbekda, Qo'rg'onda bor narsaning hammasi shu yerda bor. Bu sizlarni qiynalib yugurib yurmasin deb olib kelib qo'ygan. Kraskalarning 50-60 xil namutidan bor. Balandda buni tog'ora deysizmi, satil deysizmi, kraska qilaydiganmi, balon deysizmi arabalarga, qo'larra deysizmi, lopatkami, shurpabermi, samarezmi, hamma ikki narsalar bor. Shularni va boshqa boshqa narsalar, bunday правила lar bor. Pulintuz, mulintuz ko'rganlaringizdek tamom chizlar bor. Xullas, siz subhan qilsangiz bo'ldi. Kelaverasizlar, adres 4-kanal. Yana bir bor sizlarga tashqarini ko'rsatib o'taman. Adashib Mana bu yoqda полностью va simdan tortib va bunday клей deysizmi, rodin deysizmi, шпаклёвка deysizmi, dasta deysizmi, boshqa boshqa narsalar, hamma narsa bor. Turba deysizmi. Xullas kalon yo'q narsaning o'zi yo'q. Kelaverasizlar akalar, ukalar. Bu yog'i мойка ni oldi. Bu yog'i bu yoqdan keladigan joy. Magazinni shu yerda.